Qaranglar, mana sizlarga yangilik. To'yni menyulari. Ресторан Humanur, свадебное торжество, ведущий kim, artist kim? Og'abek Sabirov, Sherzod Masharipov, Ravshan Matniyazov, команда поваров Karvin. Keyin menyular aynan hammasi yozilgan. Zo'r yangilik ekan sizlarga. Endi hamma to'yda shunday bo'ladi menimcha. Может, bardir man hali ko'rmagandirman. Но zo'r yangilik. Odamzod bor ekan, yangilik qilishdan to'xtamaydi. Tinib tinchimas odamlar deb shuncha aytiladi-da. Bugun faqat yangi to'yxonalarda yuribman mana. Birinchi to'y. Beramina Xo'shroy to'yxona. Operatsiyani qilib ekan.